Bir haftada pulingni qaytaraman. Erkakcha gap, og'ayni. Mayli, faqat bir haftada qaytarsang bo'ldi. Beradigan joyim bor, a? Bo'ldi, gap yo'q. Kelishdik. Sog'i 10 kun 15 kun, og'ayni. Gap gap. Manga ishonsang kerak. Sanga ishonaman. Faqat bitta videoga olaman-da. Qani? Mana man Avazdan 1000 dollar pul olaman, 15 kunda qaytaraman. Qaytarmasang? Qaytarmasam qo'ymaysan desan ham, qaytarmasam erkak emasman. Bor. Ha, endi bu isbot-da, og'ayni. Kerak bo'ladi ertaga. Rahmat, og'ayni. Ha, qizdan gaplashdingmi? Savrida. Oppa, og'ayni, man o'zim senga qilaveraman. Ha, nima gap, og'ayni? 3 oy bo'ldi qarz olganingga, qachon qaytarasan? Qaytaraman, og'ayni, sal qiyinchilik bo'lib turibdi. Bermayman deyotganim yo'q, uni mevahima qilasan. Ey, videolaring turibdi menda. Sudga oshirib yuboraman lekin. Qanaqa sud, nima deyapsan? Sun'iy intellekt deyman, yopilib ketadigan narsa. Qachon videoingga tushdim man sani? Ey, odam sal erkak bo'lishi kerak. Shu sal erkak bo'lish kerak, og'ayni. Ozgina kutgan olasan. Shoshyotgandim.